Andijon viloyati jinoyat ishlari bo'yicha Baliqchi tuman sudi tomonidan sayyor sud o'tkazilib, bayram arafasida 3 nafar ayol tayinlangan jazosidan muddatidan avval shartli ravishda ozod etildi. Shuningdek, probatsiya guruhi nazoratidagi ayollar va tumandagi mahalla fuqarolar yig'inidan kelgan xotin-qizlar uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi. Gavharo Isaqova hayotida bugun yangi sahifa ochiladigan bo'ldi. U endi barchasini boshdan boshlamoqchi. Bu kun qo'liga tutilgan gullar bilan yaxshi eslanadigan bo'ldi ham. Menga berilgan bu imkoniyatdan avvalambor prezidentimizga, qolaversa tumanimizning sudyasiga, praktika inspeksiyasini jonkuyar fidoyi insonlarga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. O'zimga berilgan bu imkoniyatdan to'g'ri xulosa chiqarib, kelajakda jamiyatimizga kerakli inson bo'lib foydam tegadigan ishlarni qilaman deb so'z beraman. Bayram arafasida amalga oshirilayotgandan juda ham xursandman. Chunki bu ayollarimizga berilayotgan imkoniyat hisoblanadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Baliqchi tuman sudida sayyor sud o'tkazildi. 3 nafar ayolga tayinlangan jazosidan muddatidan avval shartli ravishda ozod etildi. Probatsiya guruhi nazoratidagi ayollar va tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlaridan kelgan xotin-qizlar uchun mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Ishsiz ayollar o'zlari istagan ish o'rinlari bilan tanishishdi. Ayollar jinoyatchilikni oldini olish, ayollarning o'rtasidagi bo'ladigan salbiy holatlarni oldini olish, kelgusida shularga yo'l qo'ymaslik bo'yicha bir qator chora-tadbirlar, bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan shu ayollarni himoya orderlari tarqatib, ularni shu bilan himoyasini ta'minlab, ayollarga nisbatan ta'ziq, boshqa salbiy holatlarda shu narsa shu ishlar amalga oshirilyapti. Bir necha mas'ullar va mutaxassislar yig'ilib, bu ayollar uchun trening ham tashkil etildi. Ayollar e'zozi nomli psixologik trening ayollar uchun muhim ahamiyat kasb etdi. Shuningdek, Baliqchi tumani tibbiyot birlashmasi bilan hamkorlikda ular uchun tibbiy ko'rik o'tkazildi. Gulzira Rustam va Nasibulla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.